Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xo'p, bizni Yandex navigator orqali qidiringlar. Qanday qilib? Mana bu yerda poyskovoy sistema bor, chap tarafda pastda turibdi lupani rasmi. Shunga kiramizda, u tepasida poysk mesta turibdi. Shunga ezamiz. Shu yerga auto chip nuqta uz lotinchalab yozamiz. Shunda search poysk qilamiz. Mana Jaloliddin Manguberdi 52 avtoservis avtotek xizmat. Bu Namanganda. Bizim manzilimiz Namanganda avtovokzal yonida. Mana bu yerda kontakt nomerlarimiz bor. Nechidan nechigacha ishlashlarimizgacha ko'rsatib berilgan. Mana hozirgi paytda ochiq. Shu Yandex navigator orqali istab kelsanglar, xudo xolasa adashmaysizlar, to'g'ridan-to'g'ri bizning manzilimizga olib keladi. Xuddi shunday Google kartada ham bor. Google kartaga ham lotinchalab autochip.uz deb yozsanglar, inshaalloh bizni manzilimizga olib keladi. To'g'ridan-to'g'ri keladiganlarga mana bu yerda svetofordan avtovokzal tarafga bo'lganinglarda chap tarafingizda avtovokzal, o'ng tarafingizda Guliston kafe. Shunda o'tishingizlarga mana chap tarafda 2 etajli bino bor. Avtochip bu yerda sariq kalitni emblemasi bor, xudo xolasa. Shu yerga kelib ishingizlarni bitkizib ketsanglar bo'ladi, inshaalloh.